videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz agar kanalda mehmon bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling salom muxlislar ushbu video juda qiziq hayotiy hikoya haqida bir kuni bir aqlli professor institutda talabalarga savol berdi u o'ziga juda ishongan edi professor dedi xudo yaxshimi talaba ha deb javob berdi professor shaytonchi deb so'radi talaba yo'q dedi professor dedi to'g'ri o'g'lim aytingchi yerda yomonlik mavjudmi talaba ha deb javob berdi professor aytdiki yomonlik hamma yerda bor shunday emasmi va hamma narsani xudo yaratgan to'g'rimi talaba ha deb javob berdi professor dedi unda yomonlikni kim yaratgan talaba javob bermadi professor aytdi sayyoramizda xuniklik, mutakabbirlik kasallik va jaholat bor bularning barisi bor narsalar to'g'rimi talaba esa ha janob dedi professor dedi xo'sh ularni kim yaratdi talaba esa indamadi professor aytdi fan inson o'z atrofidagi dunyoni kashf etishi uchun besh tuyg'u bor deb aytadi aytingchi siz hech xudoni ko'rganmisiz talaba aytdi yo'q janob professor dedi aytingchi siz hech xudoni tinglaganmisiz talaba yo'q janob dedi professor so'radi siz hech xudoni his qilganmisiz uning ta'mini tatib ko'rganmisiz hidini hidlab ko'rganmisiz talaba javob berdi bunday emas deb qo'rqaman janob professor so'radi va siz shunda ham unga ishonasizmi talaba javob berdi ha professor aytdi olingan tajribalarga asoslanib fan xudoni yo'q deb da'vo qilishi mumkin sizning bunga qandaydir qarshiligingiz bormi talaba javob berdi yo'q professor menda faqat ishonch bor professor aytdi gap ham aynan shunda ishonch bu fanning eng katta muammosi endi talaba so'radi professor sovuqlik mavjudmi mə? professor dedi bu qanaqa savol albatta mavjud nima sen hech qachon sovuq qotmaganmisan talabalar yigitning savolidan kulishdi talaba aytdi aslida esa professor sovuqlik mavjud emas fizika qonunlariga muvofiq biz sovuqlik deb aytganimiz aslida issiqlikning yo'qligidir demak sovuqlik yo'q biz bu so'zni faqat issiqlik yo'q paytda his qilayotgan narsamizni tasvirlash uchun o'ylab topganmiz auditoriya jim bo'lib qoldi talaba so'radi professor aytingchi zulmat qorong'ulik mavjudmi professor javob berdi albatta mavjud zulmat bo'lmasa tun bo'ladimi talaba dedi siz yana nohaqsiz janob zulmat ham mavjud emas zulmat aslida yorug'likning yo'qligi hisoblanadi biz yorug'likni o'rganishimiz mumkin lekin zulmatni emas oddiy nur zulmat dunyosiga kirib uni yoritishi mumkin siz bir joyning qanchalik qorong'u ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz nima qilasiz u yerda qancha miqdorda yorug'lik borligini o'lchaysiz shunday emasmi zulmat yorug'lik yo'q vaqtda inson nimani his qilayotganini tasvirlash uchun o'ylab topilgan tushunarsiz atamadir ana endi aytingchi o'lim mavjudmi mə? professor javob berdi albatta mavjud hayot bor va o'lim ham bor uning teskarisi talaba dedi siz yana nohaqsiz professor o'lim bu hayotning teskarisi emas uning yo'qligidir sizning ilmiy nazariyangizda jiddiy yoruq paydo bo'libdi professor dedi bu bilan nima demoqchisiz talaba javob berdi professor siz barcha talabalarga biz maymundan paydo bo'lganmiz deb o'qitasiz siz bu evolyutsiya jarayonini o'z ko'zingiz bilan ko'rganmisiz professor gap nima haqida ketayotganini tushunib kulimsirab boshini chayqadi talaba dedi bu jarayonni hech kim ko'rmagan demak bu sizni olim emas ko'proq ruhoniy ekanligingizni anglatadi auditoriya kulgidan baqirib yubordi talaba dedi ana endi aytinglarchi bu xonada professorning miyasini ko'rgan birorta inson bormi uni tinglagan hidlagan va unga tegib ko'rgan inson bormi auditoriyadagilar kulishni davom ettirishdi talaba dedi ko'rinishidan hech kim demak ilm fan nazariyasidan va olingan tajribalardan kelib chiqib aytishimiz mumkinki professorning miyasi yo'q hurmatli professor biz bunday holatda qanday qilib sizning ma'ruzalaringizga ishonishimiz mumkin auditoriya jim bo'lib qoldi professor javob berdi men faqatgina sizlar menga ishonishingiz kerak deb o'ylayman endi esa talaba oxirgi gapini aytdi xuddi shunday xudo va inson o'rtasida bitta aloqa vositasi bor bu ishonch professor jimgina joyiga o'tirdi bu talabaning ismi albert Einstein edi